Do'stlar, biza bugun mana bu qishloqni kunini ko'kka sovuramiz. Bu juda kichkina lekin taom topamiz. Bugun biza hozir buni portlatishimiz kerak. Hamma uylarni qaysi uy zo'rligini kommentariyada yozib qoldiring. Bu uylarga yetadi. Mana shunday qo'yamiz. Zo'r bo'ladi, bu uylar zo'r bo'ladi. Qishloqlar yig'laydi. Do'stlar, biz qaysi uydan boshlasak ekan? Menimcha temirchining uyi yaxshiroq. Ketdi. Menimcha bu qishloqni kuni bitdi. Nima? Qishloqqa ham zarar yetdi. Dedim qolib ketdi do'stlar, yo'q. Bro, voy, what the hell? Ketdik boshqa qishloqqa. Bunaqa qishloqni topish uchun sizlarga set kerak bo'ladi. Setga yozasizlar. Katta, hammasi katta harfda final deb yozamiz do'stlar. Keyin mana shu qishloqlar chiqib keladi, mana. Xuddi men ko'rsatgandek yetsalaring bo'ladi. Bu ketdi. Bu qishloqni ham bir amallab yo'q qilamiz. Do'stlar, bundan tashqari yana bitta qishloq bo'lishi mumkin. Buni ham tekshirib ko'ramiz. Hozir bu uyni ham portlatib yuboramiz. Wow! Ajoyib qochishlar bilan. Mana bu uyni oxirida portlatamiz. Lekin ustini bomba bilan to'ldiramiz. Do'stlar, men kanalimga tezroq obuna bo'linglar. Vaqtbek 2013 kanali. Do'stlaringizga ham aytib qo'ysangiz ham bo'ladi. Bu uy bak bo'lib tepalik ichiga qotdi. Hozir bularni ketdi.